Manim shudan. Mana shu kiyimni ham yuvib qo'ying, quyoncha. Kechqurun gardek ertaroq kelarsiz, begim. Yangi uylanganlar namoshlardan keyin yurish mumkin emas-ku, shungami? Yo'q, qarindoshlar yangilik qachon, yangilik qachon deb uyaltirishyapti. Meni vaqtliroq kelishimda yangilikka nima aloqasi bor? To'ydan oldin necha marta vaqtli kelganman, hech qanday yangilik bo'lmagan. Yanga, mana sho'rva adiringiz qaysi biri yaxshi? Ha, kuyov bola, yangilik bormi? Sho'rva adirin yeyish uchun ham qandaydir yangilik bo'lishi kerakmi? Mandarin yeymiz deb yangi yilni kutib chirib ketamiz o'zi. O'zi to'yda biluvdim kuyov jo'rasi yo'qligidan без понятка ligini. Bola, yangilik bormi? Hamma yangilik sizda, hamsalar bilan har kun gap sotib o'tirasiz. Rostdan yangilik yo'qmi? Nima yangilik bo'lishi kerak? Sal bunday tushuntiringizlar, nima yangilik bo'lishi kerak? Telegram yulduzlarim men sizlarga. Ha, jo'rajon, yangilik bormi? Bo'ldi, Uzum Market kafolatli narx belgili mahsulotlarni alohida pushti rangli bo'limiga joylabdi. Agar xuddi shu mahsulotlarni boshqa onlayn do'kondan bundan arzonni topolsang va 3 kun ichida murojaat qilsang, haqiqatda arzonligini isbot qila olsang, Uzum Marketdagilar bunda ko'rib chiqadida, farqini promokod shaklida qoplab beradi. Shumi yangilik? Вообще zo'r bo'pti-ku. Lekin bu yangilik emas, nima desamikin? U yangilikdan keyin hamma seni tabriklaydi. Bir yildan keyin uyingga olib chiqasan. Ha, endi tushundim. Qo'yib. Shashmang, chin davlatda sizga pishirib qo'yibman. Tayto, yangilik qilamiz. Bir yilda uyga olib chiqamiz. Jimga to'lov qilsang, moshin bir yilda chiqadi. Hammasini tushunib o'tiribman. Chet elda ishlab kelaman, moshin olamiz, keyin nima yangilik deyishdan qutulamiz. Javobi. Miya hada yangilik deb bolani aytyapti. Bir yilda роддом dan olib chiqishini aytyapti. Ha, shuni ham bilmaysizmi? Ha, tushundim. Hamma bola роддом dan olib keladi. Bola bo'lish uchun nima qilish kerakligini endi bildim. Ketdik. Qayga? Qayga bo'laydi? Роддом ga bola olib keling. Ha?